Mana, alhamdulillah, guruhimiz bilan talbiyalar aytib, Robbimizni baytiga qarab kirib kelyapmiz. Hammalar xursand. Xursandmisizlar? Duo qilasizlar, xo'pmi? Duo, hozirgi duo ijobat. Duolar tayyorlab turinglar, duo qilasizlar. Hushyor bo'lamiz, hushyor bo'lamiz. Qani, duo qilishni boshlaymiz. Hamma qalbidagi duoni so'rab olsin Robbisidan. Allohdan so'rab olamiz duolar. To'g'ri yurib duo qilamiz, duo qilamiz, duo qilamiz. Duo qilib yuramiz, duo qilib Ka'baga qarab duo qilamiz. Boshladik duoni. Duo qilib yuraveramiz. Qalbimizdagi barchasini so'rab olamiz Robbimizdan. Allohdan so'rab olamiz. Qattiq duo qilamiz. Allohga duo qilamiz, yolvoramiz. Duolar albatta ijobat, birinchi ko'rgandagi duo. Duo ijobat, duo, duo ijobat. Ijobat duo. Qaranglar Ka'baga, duo qilinglar. Allohumma rabbana alayka tawakkalna ya aziz ya karim ya rabbal alamin ya rabbal alamin ya rabbal alamin. Subhanalloh, subhanalloh. Mana azizlar, sog' salomatchilikda Ka'ba tavofini yakunlab, endi inshaalloh Safo Marvaga sayga chiqib ketilyapti. Majburlarimiz. Ortadalarimiz. Mana Safo Marvaga inshaalloh kiryapmiz. Guruhimiz bilan. Alhamdulillah. Biz hozir Safo Marva tepaligida Hojar onamizdan sunnat bo'lib qolgan Safo Marva sayda yugurish, ya'ni say deyiladi. Say amalida inshaalloh hozir bo'ldik. Bu tomon mana Safo. Safoda boshlanadi yurish. Bu tomon Marva tog'i. Ikkita tog' orasida Hojar radhiyallohu anha onamiz yugurganlar. Ana yerdan boshlanadi Safodan. Marvagacha 1, Safoga 2, Marvaga 3, 7 bo'lganda Marvada tugaydi. Shu bilan tugaydi amalimiz, soch oldirish qoladi. Kelishdikmi? Tushundinglar a, hoji bola? Hop. Endi Zangorchiroqda faqat erkaklar lo'kkillab yuguradi. Subhanalloh, alhamdulillah, Allohu akbar deb, la ilaha illalloh vahdahu la sharika deb kalimalar aytib yuguradi yigitlar. Ayollar tez-tez yurib yetib oladi, xo'pmi? Ayol yugurmaydi. Faqat erkak lo'kkillab yuguradi. Bu sunnat Hojar onamizdan. Ha, diqqatli bo'lamiz, ayollar birga yuramiz, adashib qolsanglar, sonida adashib qolasizlar, nuqsonli bo'lib qoladi. Kelishdikmi? Ha, ha. Subhanalloh, alhamdulillah, Allohu akbar deb yuramiz. Zikrlar qilamiz, istig'for aytamiz, kalimalar aytamiz, bilgan zikrimizni qilib yuramiz, xo'pmi? Faqat Safodan boshlanadi, hali boshlanmadi, endi boshlaymiz. Duodan keyin boshlanadi. Bismillahirrohmanirrohim. Inna sofa wal marwata min sha'airillah faman hajja al bayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yattawwafa bihima wa man tatawwa'a khayran fa inna Allaha shakirun alim. La ilaha illa Allahu wahdah anjaza wa'da va nasara abda. Va hazamal ahzaba wahda. Robbi yassir va la tuassir va tammim bil khayr. Allohu akbar.